paxtabod tumani jamoat tartibini saqlash aholi xavfsizligini ta'minlash huquqbuzarliklarni oldini olish hamda jinoyatchilikka qarshi kurash borasida keng jamoatchilik bilan hamkorlikda profilaktik tadbirlar olib borilmoqda har bir mahallada obod va xavfsiz mahalla tamoyili asosida tinchlik va osoyishtalikni ta'minlash masalasiga alohida e'tibor qaratilmoqda o'tkazilgan tezkor tadbir natijasida jinoyat sodir etilib ochilmagan to'rt yuz yetmish ikkita jinoyatlarni fosh etilishi ta'minlanib jinoyat sodir etib tergov sud organlaridan qochib yashiringan qirq nafar qidiruvdagi shaxslar ushlandi qirq nafar bedara yo'qolgan fuqaro topilib oilasiga topshirildi giyohvand moddalarni noqonuniy muomalasi bilan bog'liq o'n oltita holatlar aniqlanib ikki kilogramdan ziyod giyohvandlik vositasi olindi shuningdek tix profilaktik tadbirlar doimiy ravishda o'tkazilib kelinmoqda ushbu tadbirlar davomida ikki yuz bir dona sovuq qurol olindi jinoyatlarni kelib chiqish sabablari ularning sodir etilishiga imkon bergan shaxs sharoitlar bartaraf etish maqsadida sektor rahbarlari bilan to'rt yuz yetmishta jinoyatlarning sabab va oqibatlari muhokama qilindi o'tkazilgan profilaktika tadbirlar davomida ichki ishlar organlari hisobida turgan o'ttiz nafar shaxslarning bandligi ta'minlanib ellik to'rt nafariga moddiy yordam ko'rsatildi oilalarda ijtimoiy ma'naviy muhitni barqaror bo'lishga erishish hama uquqibuzalilarni barvaqt oldini olish borasida ikki ming ikki yuz ellik to'rt marotaba targ'ibot tashiot tadbirlar o'tkazildi ayollarni turli tajovuz va vhquqbuzarliklarini himoya qilish maqsadida ikki yuz yigirma besh nafarga himoya orderlari berildi himoya orderlari berish natijasida bir yuz o'ttiz uchta oilalar yarashtirildi yetmish oltita oilada nizolar hal etildi obod va xavfsiz mahalla tamoyili asosida huquqbuzarlik sodir etishga moyil va bunda jabrlanish ehtimoli yuqori bo'lgan ikki ming uch yuz nafar shaxslarni ro'yxatlari shakllantirildi ikki ming yigirma uchinchi yil o'tgan o'n ikki y davomida mutasaddi idora vakillari bilan hamkorlikda ikki yuz yigirma beshta oilar o'rganib chiqilib ulardan sakson to'rttasida o'zaro nizolar aniqlanib shundan yetmish oltita ya'ni to'qson foizi oilalarnin nizolari bartaraf etildi ko'chalar aholi gavjum joylar bozorlar savdo do'konlari aholi yashash xonadonlarga bir ming o'n to'rtta video kuzatuvlar o'rnatildi hurmatli yurtdoshlar bugun ichki ishlar organlari tomonidan amalga oshirilayotgan barcha say harakatlar xalqimizning mushkulini oson qilishga turmush darajasini yaxshilashga tinchlikni ta'minlashga xizmat qiladi xalqimiz tinchligi va xavfsizligini ta'minlash odamlar tinch va xotirjam yashash uchun har bir mahallada xavfsiz muhit yaratish bo'yicha belgilab berilgan vazifalarni bajarishda barcha kuch vositalarini to'liq sababa etamiz mahallalarni jinoyatchilikdan xoli hududga aylantirish ijtimoiy muhim qatlam ya'ni voyaga yetmaganlar ayollar yoshlarni qonunga itoatkorlik ruhida tarbiyalashdek mas'uliyatli vazifani ado etishda barcha jamiyat vakillarining hamkorligi muhim hisoblanadi murojaat dmakida shuni alohida ta'kidlab o'tmoqchiman mahallalarimizda tinchlik va osoyishtalikni ta'minlash jinoyatchilikni o'z vaqtida jilovlashda barchamiz bir bo'lib harakat qilsak albatta ko'zlagan maqsadimizga yetishamiz